Nimaga o'tamiz bu mashqlarni? Inson baqirmasdan ham turib, bemalol 200-300 kishilik davrada ovozini oxirgi qatorigacha yetkaza oladigan darajada gapirishi mumkin. Assalomu alaykum aziz do'stlar. Masalan, men baqirmayapman, shunchaki ovozimni yo'naltiryapman. Yoki slayd ishlamay qoldi. Nima qilasiz? Har xil holat bo'lishi mumkin. Psixologik turg'un bo'lmas ekansiz, o'zingizni yo'qotib qo'yasiz. Chunki ko'p ko'rganman, o'zini yo'qotib qo'yganlar. Hushidan ketganlarni hayajon natijasida. Gapini unutib qo'ygan, 3 kunlab, 1 haftalab tayyorgarlik ko'rgan, auditoriyada o'tirganlarni darajasi, ularning holati yoki munosabati sababidan o'zini yo'qotib qo'yadiganlar bor. Va notiq inson bloklarni ishlata olishi kerak. Masalan, kuzatding auditoriyani, texnikalarni to'g'ri ishlata olishing, bu sani mahorating. Sahnaga chiqdingmi, sen juda katta mas'uliyatni olib chiqasan zimmangga. Kimdir qiyshayib o'tirgani, kimnidir kulib o'tirgani, kimdir seni eshitmayotgani qiziq emas. Lekin g'ala-g'ovur boshlansa, ko'pchilik eshitmayotgan bo'lsa, bu muammo. Auditoriya aybdor emas bunga spiker aybdor. Yoki telefon kavlayotgan bo'lsa, kimdir yoki o'zaro gaplashayotgan bo'lsa, bu spikerning muammosi. Demak, sen uni qo'lidagi telefondan yoki yonidagi inson bilan bo'ladigan suhbatdan yaxshiroq nimadir bera olmayapsan. Qisqa muddatli nutqlar bor, uzoq muddatga mo'ljallangan nutqlar bor. Masalan, tajribamda 2 soatdan 9-10 soatgacha tinimsiz trening o'tgan paytim bo'ldi. Shunchalar nima deydi, mahoratli, notiq bo'lganimiz uchun buni uddalay olganmizmi? Yo'q. Shunchaki texnikalar bor, zarur o'rinlarda ishlatasiz ularni. Zarur o'rinlarga qo'yib chiqasiz. Har 10-15 daqiqalarda ishlatiladigan texnikalar bor. Auditoriya bilan muloqot qilgan paytingizda ishlatiladigan jihatlar bor. Qo'llashish shart bo'lgan jihatlar bor. Bu jestlar, mimikalar. Ovoz bilan boshqarasiz, ohang bilan boshqarasiz. Monotonlik auditoriyani zeriktiradi. Lokatsiyalar bo'ylab harakatlanasiz. Tandemda ishlaysiz auditoriya bilan, savol bilan murojaat qilasiz. Nimanidir yozdirasiz. Kuldirasiz, kerak bo'lsa yig'latasiz. Shu bilan siz mahoratli notiqqa aylanasiz. Shu bilan siz ularni o'zingizga jalb eta olasiz. Bu quroldir. Nutqdan maqsad ularni ergashtirish, nutqdan maqsad ularga ta'sir o'tkazish, nutqdan maqsad yoqimli bo'lish agar ta'bir joiz bo'lsa. Men shuncha insonni vaqtini olyapmanmi? Oladigan vaqtimga yarasha nimadir berishim kerak, qanaqadir kontent berishim kerak. Shunchaki agar chiqib safsata sotadigan bo'lsam, nima ma'nosi bor chiqishimni?